O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining qabul qilingan kun munosabati bilan joriy yilning 13-noyabr kuni respublikaning 15 ta shahrida bir vaqtda bir vatanda bir masofaga bir maqsadda birga yuguramiz shiori ostida yangi nafas sportining yugurish turi bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tadi. Mazkur yugurish masofasi 3 kilometr masofada poytaxtning 3ta manzilida va respublikaning markazlarida o'tkaziladi. Bu haqda Toshkent shahar hokimligida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ma'lum qilindi. Rejalashtirilayotgan musobaqada talabalar, uyushmagan yoshlar va ishtirok etish istagida bo'lgan 9 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan fuqarolar qatnashishi mumkin. O'tkaziladigan mazkur marafonda taxminiy sonlar bormi, ya'ni Toshkent shahrida qancha fuqaro qatnashadi va viloyatlarda qancha va ikkinchi va uchinchi nuqtalar qaysi nuqtalar bo'ladi? Ya'ni Qumo arenasidan boshqa nuqtalar haqida ham ma'lumot bersangiz va ikkinchi savolim mazkur o'tkaziladigan marafon jarayonida ob-havo ham inobatga olingan, chunki noyabr oyi ko'ramiz, yomg'irli havo bilan kelmoqda. Demak, xususan tadbirga to'xtaladigan bo'lsak, respublikamizning 15 shahri, demak, Toshkent shahrida 3ta lokatsiya. Birinchi nuqtamiz bu Qumo arena hududida joylashgan 3 kilometrlik masofa. Ikkinchi lokatsiya Ashxobod bog'ida joylashgan, demak, 1.5 kilometrlik masofa. Yangi O'zbekiston bog'ida 2ta masofa bo'yicha tashkil etiladi tadbir. 12 kilometr va 3 kilometrga bo'lgan musobaqalar. Respublikamiz hududi, demak, 15 ta shahri, Toshkent shahrini hisobga olmaganda 14 ta shaharda bo'ladigan tadbir hammasi 3 kilometr masofada. To'lig'incha bepul. Qumo arena va respublikamizning 14 shahrida bo'ladigan tadbir to'lig'incha bepul tashkil qilinadi. Yangi O'zbekiston va Ashxobod bog'lari bundan mustasno, sababi uning o'ziga yarasha murakkabli taraflari bor va mas'uliyatli shaxslar tomonidan, demak, o'sha tadbirlarni o'tkazish bo'yicha qanaqadir qaror va kelishuvlar imzolashgan, shuni hisobiga yuqori bo'lmagan, demak, baland bo'lmagan miqdorda to'lov belgilangan ikkita tadbir. Keyingi savolga keladigan bo'lsak, tadbirimiz yildan yilga kengayib boryapti. Ishtirokchi soni to'g'risida aytmoqchiman. Yangi O'zbekiston bog'ida 1000 nafar, Ashxobod bog'ida 500 nafar, Toshkent shahridagi Qumo arena atrofida 3000 nafar. Hududlarda, demak, oxirgi olingan ma'lumotlarga qaraganda, yo'l xaritasidagi ma'lumotlarga qaraganda, o'rta hisobda 2.5 ming 3 ming nafar ishtirokchi ishtirok etishi belgilangan. Bu turli yo'nalishlarni o'z ichiga qamrab oladi, xususan oliy ta'lim, demak, xalq ta'limi yo'nalishi, mahallalar asosiy ishlashi, o'sha uyushmagan yoshlar bilan ishlash yo'nalishlari bor, nuroniylar kabi yo'nalishlarni qamrab olgan. Bundan tashqari, xohlovchilar, demak, qanaqa qilib tadbirga ro'yxatdan o'taman degan savol bilan murojaat qiluvchi shaxslarga taalluqli bo'lgan ma'lumot, demak, tadbir boshlanadigan kuni, ya'ni 13-noyabr, tadbir 11:12:30 da boshlanadi, start beriladi. Demak, 2 soat oldin tadbir bo'lib o'tadigan joyga kelib murojaat qilinsa, agar o'sha ajratilgan futbolkalar miqdoriga yarasha inson, demak, shaxs qatnashuvchi bo'lsa, demak, futbolkaga olib ulgurishadi. Agar ishtirokchi soni ko'p bo'lsa, demak, belgilangan futbolkalar tugaydi, buni to'g'ri tushunish kerak. Xohlovchilar futbolkasiz ham ishtirok etishligi mumkin, o'zligini futbolkalarida. Bunga ruxsat beriladi. Demak, biz tomonidan har bir hududga belgilangan, demak, 1300 dona futbolka taqdim qilinadi har bir hududga. Qolgan o'sha hudud rejalashtirilgan, misol uchun 5000 nafar ishtirokchini rejalashtirgan bo'lsa, demak, 3700 futbolkani hudud tomonidan, demak, ta'minlanishi belgilab berilgan. Haqiqatan ham biz ob-havoni har kuni kuzatishni davom etyapmiz. Boyaga aytib o'tganimdek, tadbir vaqti ilgari 9 ga rejalashtirilgan edi.
havoni salqinligini hisobga olgan holda, demak o'sha kuni hozirgi ma'lumotga qaraganda 11:30 da +9 gradus bo'lishi ma'lumoti bor. Demak +9 da sportchilar xohlaymizmi, xohlamaymizmi, nazarimda yengil sport kiyimida ishtirok etishlari mumkin, futbolkada sal sovuqroq bo'ladi. Shuni hisobga olib biz 9 dan 12:30 ga sal iliqroq bo'lgan vaqtga ko'chamiz. Musobaqa natijalariga ko'ra, har bir manzilda g'olib bo'lgan 6 nafar, ya'ni 3 nafar erkak va 3 nafar ayol ishtirokchilarga qimmatbaho sovg'alar topshiriladi.